Odamlar ko'chalarga oqishdi. Yashasin Belarus degan hayqiriqlar. Minsk markazida namoyishlar to'lqini dengizdek chayqaladi. Ular mana bu shaxsga ket deyishmoqda. Aleksandr Lukashenko 26 yildan buyon Belarusni boshqaradi, ammo odamlar endi undan charchashgan. Mustaqillik maydonidagi namoyishlar uni saylovlarni soxtalashtirish va Belarus xalqiga qarshi zo'ravonliklarda ayblashadi. Bizning maqsadimiz hukumatga qul emasligimizni ko'rsatib qo'yish. Biz hech qachon uni saylamaganimizni ko'rsatib qo'yish uchun bu yerdamiz. Biz o'zgarishlarni istaymiz. Yangi mamlakat va yangi prezidentni xohlaymiz. Belarusda odamlar ilgari hech qachon bu kabi ko'chalarga chiqishmagan. Ular o'zgarishlarni talab qilishmoqda, ammo bu namoyishlar uchun muammo shundaki, u odam eshitmayapti. Aleksandr Lukashenko ketish niyati yo'qligini aniq tiniq aytdi. Ayni paytda u ketmaslik uchun hamma narsa qilmoqda. Janob Lukashenko harbiy hozirlik e'lon qildi va namoyishchilarni havodan kuzatdi. Ular kalamushdek qochishmoqda degani eshitiladi Lukashenkoning. Vertolyoti bilan yerga qo'ngach, Kalashnikov ko'targan Lukashenko tarafdorlarini izlaydi va ularni topadi. Omonchilar uni olqishlashadi. Sizlar yaxshi ishlayapsiz, deydi Lukashenko. Ammo prezidentning tanqidchilari butunlay boshqa manzarani chizishmoqda. Namoyishlarga tayyorgarlik ko'rayotgan Roman Sikariya, prezident va uning xavfsizlik kuchlari mamlakatda qo'rquv saltanatini yaratganini aytadi. Bir necha kun avval Roman militsiya tomonidan do'pposlangan. Eng ko'p qo'rqadiganim militsiya. Ulardan bizni hech kim himoya qila olmaydi. Men ortiq bu odamlar bilan birga yasha olmayman. Biz mamlakatimizni tezroq o'zgartirishimiz kerak. Uning shiori yashasin Belarus. Ammo agar prezident o'zgarmasa, Roman Belarusda o'z kelajagini ko'rmaydi.